12 dona original Swarovski toshi bor. Green Leondan smartwatchimiz keldi. Sovg'aga nima olishni bilmayotgan kuyov bolalarga Green Leondan original premium качество da yangilik smartwatchimiz kelgan. Komplektida ko'ringlar, hamma yo'q bor. Qo'shimcha dokumentlari, zaryadkalarini ham ko'ringlar. Soatni ham ko'rsatamiz hozir. Bundan tashqari gold metal ремешок i, hamma narsasi bor va soatimizga bitta baho berib berasizlar. Akalar, sovg'aga ham juda ham zo'r bo'ladi, Xudo xohlasa. Sensorlari ham juda ham sifatli. Smartwatchimiz goldlariga alohida e'tibor berasizlar. Toshlariga e'tibor beringlar. Ремешок lari ham juda ham sifatli. Green Leonni endi hamma biladi, premium качество da bir dona kelgan bunimizdan, limited. Xudo xohlasa juda zo'r sovg'a bo'ladi. Oila a'zolariga kimga berishni endi o'zinglar hal qilasizlar. Bemalol Actechga murojaat qila olsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz.